Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan aviakassa xonadon Jahongir Juma. Xudo xohlasa, aeroport Pulkovodamiz, Sankt Peterburg Qarshi. Mana bu yoqda esa Sankt Peterburg Urganch yo'nalishi bo'yicha passajirlar chiroyli qilib o'tkazib, kuzatib oldik. Hurmatli o'rtoqlar, ko'rib bilganlaringda har doim aytib o'tyapman, проверка holatlarim bo'lib turibdi. Ehtiyot bo'lib, qarab qarab kelaverasizlar. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha xizmatdamiz, qo'ldan kelgancha yordamlar qilishga harakat qilyapmiz. Keyin bizga telefon raqamlarimizga bog'langan holda bilet xarid qilib olingizlar. Bizda bir dona kanalimiz bor. Ko'plar adashib, boshqa joylardan ham olib, birga ishlayman desa, hech qachon ishonib o'tmanglar. Mana shu bizga tegishli kanal, 30 mingdan oshgan kanal hamda o'sha ko'rsatilgan raqamlar. Keyin har bitta profilimizda qarasalaring, ochiq profil, bironta bizda yopiq profil yo'q. Xudo xohlasa, passajirlar chiroyli qilib o'tkazishga harakat qilyapmiz, harakat ham qilyapmiz. Kuzatishda davom etingizlar, layk bosib, kengroq tarqatib qo'yingizlar.